Gulnora, men ilmiy ish ustida ishlayapman. Shuning uchun biroz muddat ko'rishmay turamiz. Chunki ko'p vaqtimni kutubxonalarda o'tkazishimga to'g'ri keladi. Hech qisi yo'q. Siz xijolat bo'lmang. Ko'zagan sharingizni bemalol bitirib olasiz. Mening ham ishlarim bor. Ishlarimni bitirishim kerak. Himoyangizni ommaga o'tkazib qo'ying. Himoyamni o'tkazib olsam, uyingizga sovchilarimni yuboraman. O'zim shunaqa niyat qilib, dilimga tugib qo'yganman. Voy! Men ham o'qishimni tugatib olmay, turmushga chiqish qochib ketmas. Men buni o'ylaganim ham yo'q. Siz o'ylamang, men o'ylayman. Shunday ekan, bu yog'ini mana menga qo'yib bering. Siz xo'p deb tursangiz, bo'ldi. Ha. Kelsin. Unda sanam, boshqa qizlarga o'xshab, o'zing xohlagancha yashasang-chi. Yosh bo'lamassan-ku. Qolaversa, ota-onang seni qatga borib yurganingni bilib o'tirishibdimi? Agar ularga o'zing aytmasang albatta. Tug'ilgan kunda maza qilib o'tirib kelamiz. U yerga o'ziga to'q oilalarning farzandlari kelishadi. Bahonada u yerga kelgan cho'ntagi qappaygan biron yigit bilan tanisharmiding? Nimalar deyapsan? Xayolingdan bu keraksiz narsalarni chiqarib tashlagin. Maqsadlarimizga erishishimiz uchun o'z ustimizda ishlab, yanada ko'proq o'qishimiz kerak. Anavi qo'lidan kitob tushmaydigan botanik Alisher akangdan o'rnak olyapsanmi deyman? Unga faqat kitoblar kerak, san emas. Qachon qarama, kutubxonada ikki bukilib kitob o'qib o'tiradi. Shu yigitni har ko'rganimda kulgim keladi. Yoshligini kitobga termirib o'tkazib yuboribdi. Sen ham shunaqa bo'lmoqchimisan? Mani rejam bor. Sen bilan bugun bizga tug'ilgan kunga boramiz. Alisher akam tadqiqot ustida ish olib boryaptilar. Shuning uchun ham ko'proq vaqtlarini kutubxonada o'tkazib yuboryaptilar. Bilasan-ku, bular tadqiqotchilar. Keyin men hech qanday tug'ilgan kunga bormayman. Bundan ko'ra uyda darslarimni qilganim yaxshi. Nima? Meni yolg'iz qoldirmoqchimisan? Senga yordam kerak payt, men senga darrov yordam beraman-u. Shu menda oqibat. Bir ikki so'm berib turishingni darrov minnat qilma. Stipendiyamni olganimdan qarzimni uzyapman-ku. Etishimga o'zing majbur qilyapsan. Xo'p, bo'pti. Tug'ilgan kunga faqat yarim soatga kirib chiqamiz. Bundan ortiq o'tirmaymiz. Faqat Alisher akamga qayerga borayotganimni aytib qo'yay. Voy, nimaga aytasan? Alisher akang seni turmush o'rtog'ingmi? U senga xo'jayin emas. Shuning uchun qo'ng'iroq qilishingga hojat yo'q. Mayli. Tug'ilgan kunga borishimni bilib o'tiribdilarmi? To'g'ri aytasan, aytishimga hojat yo'q. Ana, bu boshqa gap. Ana, endi o'zingga keldik. Ketdik. Nima qilyapsan? Uyingda kitoblarga ko'milib o'tiribsanmi? Ha, ishlarim bilan mashg'ulman. Yur, kiyim do'konga birga borib kelaylik. Men xarid qiladigan do'konga yangi tovarlar kelibdi. Qo'ng'iroq qilishdi. Kelsa kelavermaydimi? Menga nima qiziq bor? Men bormayman, ishlarim bor. O'rtoq, birga borib kelaylik. Yo'q, men bormayman. Ishlarim rosa ham ko'p. Hali kurs ishlarimni yozib topshirishim kerak. Ha, sen pul bor joyda dugoningni unutib qo'yarkansan-da. Men bilan birga bor, yoqtirgan ko'ylagingni olib beraman. Ko'ylaklarim yetarli, kerak emas. Oyimga Dildora bilan birga boraman desam, borishga ruxsat beradilar. O'rtoq, yo'qdimi? Xo'p degin. Namuncha yalintirmasin. Ertaga tanishimi to'yi, yangi kiyimni olmasam bo'lmaydi. Qo'ng'iroq qilsang, faqat shunaqa gaplaring bilan qo'ng'iroq qilasan-a?
Bo'pti, boraman. Faqat 1 soatda qaytish sharti bilan. Xo'p, xo'p. Unda ko'chaga chiqaver, men ham kiyinib chiqaveraman. Sen bilan qayerdan ham qo'shni bo'lib yashayman. Sen qizdan faqat menga zararing tegadi. O'rtog'imsan, Dildor. Senga ham ko'ylak beraman. Qo'ysin-chi, ko'ylak kerak emas. Bo'l tezroq, men oyimga aytib chiqib turaveraman. Alisher aka! Alisher aka! Alisher aka! Ana, Nafisa, yaxshimisiz? Nima gap? Voy, ortingizdan yuguraverib charchab qoldim. Namuncha dars o'tib tugat bo'lganingizdan keyin shoshib chiqib ketasiz. Bunda atrofga qaramaysiz ham. Nima gap? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Yuring, biror joyga borib, qahvami, choymi ichaylik. Keyin safar icharmiz. Hozir shoshilinch ishlarim bor edi. Ha, shunaqa deng. Unda gapimni sizga tezroq aytishga harakat qilaman. Bilasizmi? Dildora shu oxirgi kunlarda biroz o'zgarib qolgan. Menga tinimsiz qo'ng'iroq qilib, kim do'konga boraylik deydimi? Yana 2 kun avval tug'ilgan kunga borishim kerak. Birga boraylik dedi. Shunga xabaringiz bo'lsin dedim. Sizga mana bu rasmlarni ham ko'rsatishim kerak. Qarang. Tug'ilgan kunga borgan mana kiyim do'konlarida ham yuribdi. Shulardan xabaringiz bormi? Avvallari unaqa emasdi. Men ham hayronman. Bo'pti, sizni yo'ldan qoldirib, vaqtingizni olmay, keyingi safar birga albatta qahva ichamiz aya. Bu qiz menga Dildorani ortidan gapirishdan to'xtatdimikin? Tushunmadim. Dildoraga qo'ng'iroq qilsammikin? Yo'q. Bu qizni qayerdagi gaplariga uchib, Dildoradan shubhalanishim kerak emas. Qizim, shu Nafisa o'rtog'ingni ko'z qarashlari bejomi. Hech shu qiz menga yoqmadi-da. Oyjon, nega unaqa deysiz? O'rtog'im rasmiy yaxshi qiz. Sen u qizga ko'p ham ishonaverma. Bir kun emas, bir kun pand bermasin yana. Nafisa qayoqqa borsa, meni ham birga olib ketishini, men bilan birga borishni yaxshi ko'radi. Balki shu sizga yoqmasa kerak, oyjon. Nafisa, bilmadim-u, bu qizda qandaydir senga nisbatan g'ayirlik, ichqoralik bordek go'yo. Onalar sezadi-da, men bir nimani bilganim uchun aytyapman-da, qizim. Xotiramay, oyijon, o'rtog'imga menga umuman zarari tegmaydi. U doim meni g'amlamaydi. Baribir ehtiyot bo'l. U qizga hamma gapingni ishonib aytavermang, qizim. Iloji bo'lsa, undan uzoq bo'l. Bo'ldi oyi, vahima qilmang, hammasi joyida. Hech xo'p bo'ladi demaysan-da qizim. Nuqul o'zingnikini ma'qullaysan. Xo'p oyijon, xo'p, ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Aytganlaringizga rioya qilishga harakat qilaman. Ha, aytganimni qil. Kam bo'lmaysan. Alisher aka, ilmiy ishingizni ham yoqlab ham bo'ldingiz. Himoyangiz ham juda yaxshi o'tdi. Ishlaringiz ancha kamayib bitib qoldimi? Himoyam omadli o'tdi. Ustozim ham meni rosa maqtadilar-da.
Axir siz shu kunlarni ancha kutdingiz-ku. Mana nihoyat memasini ham ko'rdingiz. Ha, shunday. Ana endi sovchilarni ham uyinga jo'natsam ham bo'ladi. Bu gapni qayerdan oldingiz? Hali kim sizga tegaman deyapti? Meni rejalarim ko'p hali. O'ylagan niyatlarimga erishib olay. Keyin o'ylab ko'raman. Ayol kishining eng oliy rejasi oilani chiroyli tutish, eriga xizmat qilish va farzandlarni tarbiyasi bilan shug'ullanish. Oho. Oila borasida ham ilmingiz oshib ketibdimi? Siz tadqiqotchimisiz yoki da oilashunosmi? Kelaver ya. Ha, har ikkala tomonlama ilmingizni oshiribsiz-da. Men ham o'qishimni tugatib olaman. Men uydagilar bilan gaplashaman. Ha, aytgancha, dugonning nafisi bor-ku. Bir necha kun menga bir g'alati gaplarni aytgandi. Hayron bo'ldim-u, lekin tushunmadim. Ha, o o'rtog'imni mendan boshqalar tushunmaydi. Ularning ko'ziga siz aytgandek g'alatiroq bo'lib ko'rinishi mumkin. Lekin o'zi unaqa emas, juda ham yaxshi qiz. Ha, shunaqa degan. Shunaqa. Sheraki ilmiy ishlarini tugatib, himoyani ham muvaffaqiyatli tugatib oldilar. Bu dildora shunday bilimli yigitni o'ziga qaratib olgani pishiq. Men esa undan ko'ra chiroyli bo'lib, bironta yigitni o'zimga qaratib ololmadim. Bo'lmasam har xil kiyinaman. Pulim, chiroyim bor. O'zimga to'q oilaning qiziman. To'g'ri. Atrofimda olifda o'zimga o'xshagan to'p oilaning yigitlari o'rnashib yurishadi. Lekin ularning birontasi Alisher akaning tirnog'iga ham arzimaydi. Shu yigitni ko'zlari nega meni ko'rmaydi? Dildoraning nimasini yoqtirib qolgan? Na did bor, na ko'rinish. Shunday bilimli kelishgan yigit bu qizi nimasiga uchgan tushunmayman. Ha, bu dildora deganlari faqat shu kitob o'qishni, dars qilishni qotiradi xolos. Chiqmagan jondan umid. Alisher akani dildoradan aynitib, o'zimga qaratib olishga harakat qilaman. Shunday bolani dugonamga berib qo'ygim kelmayapti. Eng yaxshisiga men munosibman. Dildora, juda pishiqsan-a? Alisher akang bilan o'rtangdagi gaplarni hech etmaysan-a? U botaniki nima deyapti? Sovchilarni jo'natarmikin? Ha, jo'nataman deb aytdilar. Lekin men o'qishimni bitirib olay dedim. Voy, nega unaqa deding? Abor yo'g'i bir yil qoldi-ku o'qishimizni bitirishimizga. To'ydan keyin ham bitirib olaverasan. Maqsadim faqat o'qishni bitirib olish emas. Bu yoqda hali tilni ham o'rganyapman. To'ydan keyin bularni hammasiga qiynalib qolishim mumkin. Shularni o'ylab, Alisher akamga shoshmaslikni maslahat berdim. Alisher akang bu gapinga nima dedi? Sen xo'p desang bo'ldi. Bu yog'ini menga qo'yib ber, dedilar. Ha, shunaqa de. Alisher aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bu yo'lda nima qilyapsiz? Alisher aka, menga bitta mavzuni tushuntirib bersiz degandim. Chunki bu mavzu bo'yicha tayyorlanib, dars o'tib berishim kerak. Yana referat ham tayyorlashim lozim. Men ishxonamga ketayotgandim. Tez yetib borishim kerak. Agar vaqtingiz bo'lsa, men bilan birga yuring.
yo'l yo'lakay mavzuni tushuntirib ketaman. Aha, xo'p bo'ladi. Nima desangiz shu. Bo'ldi, unda ketdik. Alisher aka, assalomu alaykum. Dildora, sen bu yerda nima qilyapsan? Sizni kutib turgandim. Tinchlikmi? Alisher aka, nega qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsiz? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik. Nima? Seni qo'ng'iroqlaringga javob bermasam nima? Notinchlik bo'lgan bo'ladi. Ha, vaqtim yo'q edi, shunga telefonni ko'tara olmadim. Keyin og'ri bo'lib kelishini ham shart emas. Xavotir oldim. Shunga xabar olay deb keldim. Vaqtim bo'lganda o'zim senga qo'ng'iroq qilaman. Bundan keyin kelib og'ri bo'lib yurma. Xo'p. Yana bir gapim bor edi. Uyga sovchilar kelyapti, Alisher aka. Sovchilaringizni jo'natmoqchi edingiz. Hozir ishlarim ko'p. Uylanishga umuman vaqtim yo'q. Vaqtini topib o'zim senga aytaman. Shunaqa deng. Tushundim. Yaxshi qoling. Qanaqa qiz bu? Mendan sovchi jo'natishimni talab qilyaptimi? Vaqtida sovchi jo'nataman deganimda noz qilgan edi. Turmush qursam o'qiy olmayman deb. Bir tomondan juda yaxshi bo'pti-da sovchi jo'natmagan. O'zi payt xo'p deganida ko'zim ko'r bo'lib uylan olar ekanman-da. Sovuq basharasini qara. Qiz bola bo'la turib yonimga kelib o'yganini qara sen-chi. Nafisani to'y bo'layotgan ekan. Onasi mahalladagi ayollarga yigit tomonidan jo'natilgan seplarni ko'rsatib rosa maqtandi. Eshitdingmi? Kiyovi ilmiy ishlar yoqlagan, institutda ishlaydigan Alisher degan yigit emish. Juda aqlli, o'qimishli emish. Bu dugonang zo'rg'a o'qishni tugatgan qiz edi. Nuqul sandan yordam so'rardi. Ha, bir nimalarini sen yozib berarding. Bunaqa o'qimishli yigitni qanday qilib o'ziga rom qildik? Ismini nima dedingiz, oyijon? Alisher dedingizmi? Sizga kim aytdi? Ana, Nafisani onasi og'zidan bol tomib, Alisher kuyovim bor deb maqtanib yuribdi-ku. Shunaqa deng. Mayli, dugonam baxtli bo'lsin. Nima? Sen bilmaganmiding? Ha, yaqin o'rtog'ing edi-ku. Yo'q. Thank you.
Hazır. Kim o? Nafisa. Selam. Yaxşımısan, Dildora? Ha, yür. Bu yerde durmaydık. İçkerek gel. Zora, ben senden keçirim soruş için geldim. Doğru, menge bu yerge kiriş onsan bulmadı. Ben seni baktığını tartıp aldım. Baktığına çeng saldım. Seni aldadım. Dugana çilgimizge hıyanat kıldım. Beni keçir iltimas. Keçir. Seni baktığa mosa kıldım keçir. Lekin o zaman baxtsiz bo'ldim. Mana necha yildirki tirnoqqa zorman. Bu hamkamlik qilgandek bir necha oy oldin Alisher akam ham avtohalokatga yo'liqib nogiron bo'lib qoldilar. Hamma ekkanni oradi. Taqdirdan esa hech qachon qutulib bo'lmaydi. Sen o'zing tanlagan taqdirda yashayapsan. Men baxtliman, Nafisa. Mendagi baxt men uchun dunyoda hech qaysi ayolda yo'q. Men baxtdan dunyolarga sig'may yashayapman. G'amxo'r, mehribon turmush o'rtog'im. To'rt mujassam sog'lom shiringina o'g'lim bor. Sen mendan baxtimni tortib olmading. Aksincha, chin baxtimni topishga yo'l ochding, zamin yaratding. Baxtli ekaningni ko'rib xursand bo'ldim. Meni kechir, Dildora. Sendan tiz cho'kib kechirim so'rayman. Nafisa, kechirganimni gaplarimdan sezmadingmi? Men seni allaqachon kechirganman. Ich-ichimdan senga minnatdorchilik ham bildirganman. Men chin baxtimni topdim. Men baxtliman dedim. Va bu baxtga sen tufayli erishdim dedim. Bu degani o'rtajon, seni kechirganman. Sen ham farzandli bo'lasan. Axir aytishadi-ku, boylik bilan farzandning erta kechi bo'lmaydi deb. Rahmat senga. Sen har doimgidek qalbi pok, bag'ri keng, ko'ngli ochiq. Oli janobsan. Rahmat senga. Senga ham rahmat, ortajon.